dumg'aza umurtqalari vertebra sacralis. dumg'aza suyaklari 5 dona bo'lib ular 17-25 yoshga kelib o'zaro qo'shilib ketadi va yaxlit bitta dumg'aza suyagini hosil qiladi ushbu dumg'aza suyaklari lotincha sacralis so'zidan olingan s hamda C harflari bilan belgilanadi dumg'aza suyaklari bel umurtqalari hamda dum umurtqalarini orasida joylashadi shu bilan birga dumg'aza suyaklarini ikki yonida chanoq suyaklari joylashgan bo'ladi va dumg'aza suyaklari tana vaznini stabillashtirish hamda og'irlikni chanoqqa to'g'ri taqsimlash vazifasini bajaradi dumg'aza suyagi uchburchak shaklda bo'lib uning asosi bazis ossis sakri cho'qqisi apeks ossis sakri hamda ikki yonidagi qanotlari ala ossis sakri deb nomlanadi dumg'aza suyagi asosi bilan bel suyagiga birlashadi uning cho'qqisiga esa dum suyaklari kelib birikadi ikki yonidagi qanotga esa chanoq suyaklari kelib qo'shiladi dumg'aza suyagining oldingi yuzasi kichik chanoq bo'shlig'iga qaraydi va fassis pelvina ya'ni chanoq yuzasi deb nomlanadi ushbu yuza tekis va biroz botgan bo'lib agarda biz unga yaxshilab qarasak uni beshta suyakni qo'shilib ketishidan hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin hamda ushbu beshta dumg'aza suyaklarini ko'ndalang joylashgan chiziqlar liniya transversariyalar orqali ajratib olsak bo'ladi shu bilan birga dumg'azalarni oldingi yuzasida dumg'aza suyaklari tanasini yon qismida to'rtta oldingi teshik faramina sakraliya pelvina joylashgan bo'ladi endi dumg'azani orqa qismiga o'tamiz dumg'azani orqa yuzasida umurtqalarni o'tkir qirrali o'siqlarini qo'shilishidan dumg'azani o'rta qirrasi kristo sakralis mediana hosil bo'ladi umurtqaning ko'ndalang o'siqlarini qo'shilib ketishidan esa lateral qirra kristo sakralis lateralis hosil bo'ladi hamda o'rta qirra va lateral qirralarni orasida dumg'aza suyaklarini bo'g'im o'siqlari protsessus artikulyarisni qo'shilishidan hosil bo'lgan oraliq qirra krista sakralis intermedia joylashadi ushbu qirralarning tashqi tomonida muskullar kelib yopishadigan dumg'aza g'adir budiri tuberozitiz sakralis joylashadi dumg'aza orqa qismini yuqori yuzasida beshinchi bel umurtqasi bilan birlashadigan yuqori bo'g'im o'sig'i Processus Articularis superior mavjud undan pastroqda oraliq qirra hamda lateral qirralarni orasida dumg'azani to'rtta orqa teshiklari foramina sakrai darsalis joylashadi dumg'aza suyagini yon lateral yuzasi quloq shaklini eslatadi va shu sababli fasis auricularis deb nomlanadi hamda chanoq suyagining shu nomli yuzasi bilan qo'shilib tos suyagini hosil qilishda ishtirok etadi dumg'azani ichida umurtqa kanalini bevosita davomi bo'lgan dumg'aza kanali ya'ni kanalis sakralis joylashadi hamda kanalis sakralisni ichida orqa miyani ot dumi nomli oxirgi qismi kaude ekuina joylashgan bo'ladi endi dumg'aza orqa yuzasining pastki qismiga qaraydigan bo'lsak beshinchi dumg'aza umurtqasining plastinkasi lamina vertebra hamda o'tkir qirrali o'siq protessus pinousni yo'qligini ko'ramiz dumg'azani bu qismi teskari u shaklda ochiq bo'lib pastki teshik hiatus sakralis deb nomlanadi va bu teshikka yuqoridagi dumg'aza kanali kanalis sakralis bevosita davom etadi va ochiladi pastki teshik kiyatus sakralisni ikki yonida dumg'aza shoxchalari kornu sakral bo'lib ular beshinchi dumg'aza suyagini pastki bo'g'im o'sig'ini qoldig'i hisoblanadi hamda ushbu shoxchalarga dum umurtqalari kelib birikadi umurtqa pog'onasining so'ngi qismi bu dum umurtqalari vertebra koksigeya dum umurtqalari uchburchak shaklini eslatib ular to'rt beshta dum umurtqalaridan iborat bo'ladi dum suyaklari o'z vazifasini yo'qotgan ya'ni rudimentar a'zo hisoblanadi dum suyaklarini oldingi yuzasi silliq hamda botiq bo'ladi orqa yuzasi esa qavariq bo'lib o'zida ba'zi qoldiq rudimentar o'siqlarni saqlaydi dum suyaklariga dumbaning katta mushagi dum, dum mushagi hamda ba'zi boylamlar kelib birikadi shunday qilib umurtqa suyaklariga bag'ishlangan video darslarimiz nihoyasiga yetdi o'ylaymanki ushbu darslarimiz sizga mavzuni o'zlashtirishda hamda bilimingizni yanada oshirishda yaqindan yordam berdi agarda video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa layk like tugmasini bosib qo'yishni hamda kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun katta rahmat